Bu yerda Uyg'urlar ishlashi aniq ko'rinib turibdi. Ular yirik ommaviy ko'chirish dasturi bo'yicha o'z uylaridan 2000 chaqirim uzoqqa, markaziy Xitoyga keltirilganlar. BBC bu dastur qanday ishlashining inkor etib bo'lmas dalilini topdi. Bu Xinjiang qishlog'ida rasmiylar 100 odamni mamlakatning boshqa joyiga ishga yuborishlari kerak. Ular do'kon ochishdi. Ammo 2017-yili davlat matbuoti hech kim qiziqish bildirmaganini xabar qildi. Uyma-uy yurishga majbur bo'ldilar. Agar bu yerda bo'lsang, yaqinda erga berishadi. Keyin keta olmaysan. Hozir ketasanmi? So'raydi bu rasmiy. Yo'q, deydi qiz. Lekin qattiq targ'ibot va bosim ostida qizning ko'nishdan o'zga chorasi qolmaydi. Boshqalar borsa men ham boraman, deydi qiz. BBC o'z oilasi va madaniyatidan ayirish siyosatning tarkibiy qismi ekani isbotini qo'lga kiritdi. Yuqori amaldorlar uchun chiqarilgan Xitoy tadqiqotida aytilishicha, ishchilarni ko'chirish Uyg'ur ozchiligini aralashtirish, fikrlashini o'zgartirish va Uyg'ur aholisi zichligini kamaytirishga yordam beradi. Bu hujjatni kimdir adashib onlayn e'lon qilib yuborgan. Xinjiangdagi ayrim musulmon ozchilik vakillari avval qayta ta'lim jamloqlariga, Xitoy ta'biricha ekstremizmga qarshi kurashga, so'ng esa korxonalarga yuborilganlar. Buning ortidan mamlakatni tark etolganlar kam bo'lgan. Yo, u yerda kiyim zavodi bo'ldi, kiyim fabrika bo'ldi. Bolalar kiyimi chiqaradigan korxonada 200 erkak ayol ishladik. Bizni Xitoy milliy matiyasini kuylashga majbur qilishardi. Bizga aytishardi, qancha tez ishlasang, shuncha tez ketasan. Ammo ko'pchilik qayta ta'lim jamlog'idan emas, qishlog'idan to'ppa-to'g'ri ishga yuborilgan. Tadqiqotda ular guruhlarda, xuruqchilar hamrohligida qanday ko'chirilishi, qanday siyosiy qayta tarbiyalanishi ko'rsatib berilgan. Bu o'xshashi yo'q rasmiy hujjat yetakchi olimlar va Xinjiangdagi o'ta yuqori doiralarga gap o'tadigan sobiq hukumat mulozimlari tomonidan yozib chiqilgan va u yerda nimalar bo'layotganidan dalolat beradi. Ular aholi zichligi va tug'ilishini o'zgartirishning yanada kattaroq maqsadlarini ko'zlashmoqda. Mening fikrimcha, bu juda xavotirli. Bu insoniyatga qarshi jinoyat emasmi degan fikrga yetaklaydi. Biz Britaniyada Amazon'da sotilayotgan mahsulotlarni topdik. Ularning tarkibida mana bu shirkat kalavasi bo'lishi mumkin. Korxona bizda Uyg'urlar qolmadi, deydi. Amazon esa majburiy mehnatga toqat qilmasligini aytdi. Bu yerda esa plastik quymalar chiqariladi. Ularni ayrim xalqaro brandlar ishlatadi. Biz suhbatlashgan bir ishchi bu yerda bir necha yuz Uyg'ur ishlashini tasdiqladi. Ammo xitoylik xodimlardan farqli, ularning korxona hududidan chiqishlariga ruxsat yo'q. O'zining bayonotida Xitoy hukumati shunday deydi. BBC tadqiqoti faqat muallifning shaxsiy qarashlarini aks ettiradi. Tadqiqotning aksar mazmuni faktlarga to'g'ri kelmaydi. Lekin bu bayonot hukumat ko'z qarashini aks ettiradi. Hukumat shunday to'xtamga kelgan. Ayrim Uyg'urlar o'z uyini tashlab ketishni xohlamaydi. Bu muammoni qattiq yo'l yo'riq, qat'iy choralar bilan hal etmoq lozim.